Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Salomatmisizlar? Hozir Farg'ona viloyati Dang'ara tumaniga darvoza o'lchagani kelyapdim. Hozir bitta ajoyib voqea bo'lib qoldi. Videoni oxirigacha ko'rsalang aytib beraman men. Xullas, hozir darvoza o'lchagani kelib, aka bilan gaplashib turdik. Aka 3 ta farzandlari bor ekan. 2 ta o'g'il, 1 ta qiz, aka. Kattalari o'g'il, kichkinalari qiz. Xullas, 3 ta farzandni men bir kunda tug'ilgan, har tug'ilgan kunlari 9-oktyabr dedingizmi? 9-oktyabrga to'g'ri kelgan deb shunaqa deyishadi. Men bo'lishi mumkin emas desam, hozir metrikalarni olib chiqdi akalar. Haqiqatdan ham hammasi 9-oktyabr kuni tug'ilgan ekan mana. Bu kattasinikimi yo qizingiznikimi bilmayman. Ha, bu mohlar oyimniki ekan, ha. Shunday ushlab turing aka. Mana akalar. Ko'rib turgan bo'lsalaring hammasiniki mana 9-oktyabr. Mana bunisi 2015-yil 9-oktyabr. Bunisi 2017-yil ekan. Mana bunisi 2022-yil 9-oktyabr. 2 ta o'g'ilniki, qizlarniki ham mashalloh. Uchallari ham 9-oktyabrga to'g'ri kelgan ekan. Hozir yetib ishlanmadim. Oxiri metrikalarni olib chiqib bizga ko'rsatishdi. Mana e'tibor bering. Mashaka akamizga shunaqa